Assalomu alaykum. Ana taxtayu mana taxta. Bu do'stimiz Bo'stonjon молодец, lekin ana joydori Teralidan avvallar qilib qo'yibdi. Российский taxtalarni sorti bilan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, rais. Do'stim, Siz yaxshimisiz? Durustmisiz? O'zingiz yaxshi. Молодец, man taxta qidirib man kon ekan-ku bu do'stim. Keling, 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 rais bu. Biza mana xizmatda. Mana Молодец. Bo'lsangiz, rais bu, mana taxtalarni ham aksiya qildik. O, Ha. Vassaladan boshladik, mana российский larni 3300 qildik. O'zimiz Молодец. местный daraxtchalarni mana 1100 dan qildik. Kubini. Kubini. Молодец. Mana 4300, 4200 lik taxtalarni ham Российский taxtalarni. Ha, российский taxtalarni 300, 200 ini kesib, to'ppa to'g'ri 4000 qilib qo'ydik. Bu Стропил, брус. Ishonaveringlar, zo'r. Man hozir aylanib chiqdim, hamma yoqda eng arzon 4200 topuvdim. Молодец. 4000 dan qilib, mana aksiya deb e'lon qildik. Hammani kutamiz. Biza xizmatda. Kelinglar mana.